Assalomu alaykum. Sizlarni 14 kunlik umra ziyoratimizga taklif etamiz. 14 kunlik umra ziyoratimiz mart oyi uchun, ya'ni Ramazon uchun boshlandi. 14 kunlik umra ziyoratimiz 4 kun Madina shahrida, 10 kun Makka shahrida. 14 kunlik umra ziyoratimiz 3 oyga viza, transport vositalarining gasnitsa, asosiysi ovqatlanish, milliy taomlar. Mana kechki taomlar, ujunlar. Hurmatli obunachilar, bizda asosiysi natija bor. Qanaqa natija deysizlarmi? Marhamat. Ajoyib, sog' bo'lsin. Ukamiz duo qilinglar. Rahmatlar aytsin. Ilohim. Shoshilgan asosiysi internetdan ko'rib telefon qilyapsa, barvali singlim tavsiya qildilar insonni. Telefonda gaplashdik, opajon deb chiroyli gapirdilar, xursand bo'ldim. O'zim ukam deb haqiqatan opasi bo'laman, uka opa-uka bo'lib qoldik. Xudo xolasa bizani ham jo'natasiz. Bizda asosiysi sizlarning ishonchlaring. Bizga ishonib, bemalol qo'ng'iroq qilsalaring bo'ladi. Tojikiston, O'zbekiston, Rossiya barcha fuqarolar bemalol aloqaga chiqsalaring bo'ladi. Kerakli hujjatlar esa faqatgina Zagran pasport. Ekrandagi nomerlarda WhatsApp hamda Telegramlari bor. Bemalol Zagran pasportlaringni rasmga olib tashlasalaring bo'ldi. Shuni o'zi kifoya. Yo'g'ini bizga qo'yib beringlar. 14 kunlik umra ziyoratimiz Ramazon oyi uchun, mart oyi uchun qo'yilgan. Joylarimiz soni juda ham cheklangan. Albatta sizlarni kutib qolamiz. Asosiysi ishonchli. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Demak, bolangizni davolatgan kelgansiz, hamma kensalarni to'plab, bola pullar to'plab kelgansiz. Doktorlar ko'proq davolanish kerak dedi. Siz kvartira olgansiz, lekin mana kvartirangizni pullar to'lamagandan so'ng chiqarib yuborgan. Hozir vokzalni qolib ketgansizlar. Vokzalni uyga qaytish uchun ham pul yo'q. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar, sog'lom yaxshimi? Kechagina Toshkentdan kelgandik, lekin hozirgina mana Oxmat va yana Anora akam bilan gaplashganimizda bir buxorolik ayol hozirda vokzalda bolalar bilan qolib ketibdi. Na puli bor ekan, na hozir turgan joyi bor. Hozir to'g'ridan-to'g'ri telefon qilamiz, opa bilan suhbatlashamiz. Keyin bo'lsa videolarni ham ko'rasizlar. Hozir birinchi nima bo'lgan, nima qo'ygan opaning o'zidan telefon qilamiz. To'g'ridan-to'g'ri mana nomlar turibdi. Toshkentda vokzalda qolib ketishgan buxorolik ona bola. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Opajon, yaxshimisiz? Rahmat, siz yaxshimisiz? Xudoga shukr. Men Anvar akaning shogirdlari bo'laman. Aha. Hozir Anvar aka bilan gaplashgandim. Ha. Hozir sizni gaplaringiz juda ko'pchilik eshitib turibdi, video qilib ketyapsiz. Opajon, nima qo'ygan, nima bo'lgan? Iltimos bir boshdan aytib bersangiz. Mani o'g'lim Sampida davolanishim kerak edim. Milliy bolalar markazida yotib keldi. Epilepsiyasi bor. 3 yoshda Muhammad Rasul ismi. Aha. Epilepsiyasi bor. Hozir endi yana 2 tashxis chiqarishdi. Saxir 7 ga chiqqan. Boshiga kislorod yetmayapti. Aha. Hozir men Sampiga keldim davolanish uchun. Bu yoqqa o'tirib davolanasiz-da, kunlik uyga o'tirib borib davolanasiz. Shanga sharoitim juda ham og'ir, 4 ta farzandim bor. Xo'p. Erim tashab ketgan. O'zim obshtada yashayman. Yotoqxonada. Men o'g'ilcham bilan kelgan edim. To'g'ri gap, pensiyasi bilan bola pulini jamlab kelgan edim. Shundan keyin sharoitim yetmadi bu yoqqa davolashga. Hozir 2 kundan buyon usta o'tmabman, ovqat yemadim. Begam pulimga bolamga olib berdim, lekin o'zim yemabman. 2 kundan beri otsiz. 2 kundan buyon. Hozir ana vokzalga keldim, axir u yerdan chiqarishdi. Kunlik uydan pulim qolmadi, vokzalga keldim. Mana shu yerda o'tiribman bolacham bilan. Hozir vokzalda qolgansizlar o'sha yerda. Ha, vokzalga keldim, hozir keldim.
Demek balayız davolatken kelgansiz, hamma pensiyalarni toplab, bola pullarni toplab kelgansiz. Doktorlar ko'proq davolanish kerak dedi. Siz kvartira olgansiz, lekin mana kvartirangizni pullar to'lamagandan so'ng chiqarib yuborgan. Hozir vokzalda qolib ketgansizlar. Vokzalga uyga qaytish uchun ham pul yo'q. Yo'q, uyga emas, endi davolanishim ham kerakdi. Hozir davolanishim ham qolib ketdi. Yana analiz deyishdi menga, boshini ikkiga qilish kerak deyapti. Yana sahrga topshirishim kerak analiz. Ular endi katta pul. Ha. Xo'p, endi opajon, hozir juda ko'pchilik hozir gaplaringizni eshitib turibdi. Hurmatli obunachilar, mana opamiz hozir to'g'ridan-to'g'ri o'zi bilan gaplashyapman. Ko'chada qolib ketganlar, vokzalda bolalari bilan. Necha yosh bolangiz? 3 yosh, Muhammad Rasul. 3 yoshlar, a? Aha. Bo'ldi opajon, hozir biz sizni nimalaringizni, xudo xohlasa, plastik kartalaringiz o'zlaringizki bor-a? Bor, bor. O'zbekiston. Bor, bor. Xudo xohlasa yordam qilamiz inshaalloh. Rahmat. Sizga aloqaga chiqaman hozir, opa. Rahmat. Xo'p. Demak, hurmatli obunachilar, mana gaplarni eshitdinglar, opamiz o'zini ham. Xudo xohlasa, hozir videolarni ko'rasizlar albatta. Yordam qilsalar yaxshi bo'lardi. Vokzalda bolalar bilan o'zi qolib ketgan. Bolasi bilan davolanish kerak ekan. Endi davolanishga kerak kelangan bo'lsa, hozir davolanishni zarur deyapti. Agar hozir birinchi o'rin uyiga birinchi biletiga pul qo'yib beraylik. Undan keyin bo'lsa, sekin davolanishga pul yig'amiz inshaalloh. Bo'lmasa videomizda karta opsionallari turibdi. Hozir bo'lsa, opamiz videosini tomosha qilamiz.